O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev ish boshlagan ilk kunlardanoq norasmiy taqiq ostida bo'lgan madaniyat va san'at, adabiyot sohasi vakillarining bag'riga shamol tegdi. Yillab zapretda bo'lgan san'atkorlarga qo'yilgan taqiqlar olib tashlandi. Biroq ular orasida birgina xonanda Ozoda Nursaidovaga bu baxt nasib etmagandi. Shu kungacha Ozoda Nursaidova O'zbekistonda 10 yildan ortiq zapretda qolayotgan san'atkor edi. 13 oktyabr kuni unga qo'yilgan taqiqlar ham olib tashlandi. Joriy yilning 10 oktyabr kuni xonanda Ozoda Nursaidova O'zbekkonsert davlat muassasasiga o'z ijodini keng targ'ib qilish va faoliyatini qonuniy tarzda yuritish maqsadida konsert tomosha faoliyatiga ruxsat beruvchi litsenziya so'rab murojaat qilgan. Shu munosabat bilan 13 oktyabr kuni O'zbekkonsert davlat muassasasida ustoz san'atkorlar ishtirokida ochiq muloqot tarzidagi davra suhbati tashkil etilib, unda xonanda Ozoda Nursaidovaning murojaati muhokama qilingan. Davra suhbatida xonandaning bundan bir necha yillar oldin siyosiy xatoga yo'l qo'yganligi, bilib-bilmay asoslanmagan ma'lumotlarga ishonib, inson shaxsiyatiga teguvchi noo'rin fikrlar bildirgani, bundan tashqari muxlislarga nisbatan hurmatsizlik qilgani, san'atkor odobi doirasidan chetga chiquvchi harakatlar sodir etgani ustozlar tomonidan qattiq tanqid qilindi. Shundan keyin xonanda Ozoda Nursaidova o'zi ham so'zga chiqib xatolarini tan olib, bundan bir necha yillar oldin bilib-bilmay asoslanmagan ma'lumotlarga ishonib, hissiyotlarga berilib, jamoatchilik orasida o'zining noo'rin fikrlarini ommaviy axborot vositalari orqali bayon etganidan astoydil pushaymon ekanligini bildirib, shuncha vaqt ichida o'ziga to'g'ri xulosa chiqargani, imkoniyat berilsa, bundan keyingi faoliyatida milliy estradani rivojlantirishga o'zining qo'shiqlari bilan xalqqa xizmat qilishga va'da berdi. So'ng O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevdan va xalqdan hamda barcha san'atkorlardan uzr so'rab, uni kechirishlarini, yana bir bor unga imkoniyat berishlarini iltimos qildi. Davra suhbati yakunida barcha ustoz san'atkorlarning fikrlari tinglanganidan so'ng O'zbekkonsert davlat muassasasi direktori Olimjon Abduqahhorov tomonidan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining san'at ahliga bo'lgan g'amxo'rligi va mehribonligi hamda kechirimligi bois, garchi xonanda Ozoda Saidzoda tomonidan o'z vaqtida noo'rin fikrlar bildirilganiga qaramasdan, prezident tomonidan bugun uning kechirilgani hamda erkin ijod qilishga imkoniyat yaratilgani ma'lum qilindi.